Toshkent viloyatini bilasizki, Bo'stonliq va Parkent tumanlari so'lim go'shalariga dam olish maqsadida boruvchilar ko'p. Karantin qoidalari joriy qilingandan keyin ko'pchilik noto'g'ri tushunmoqda. Ya'ni muayyan vaqtda Bo'stonliq tumaniga borib olib, shu yerda dam olish joylarida dam olib va yana kechki soat 17:00-20:00 ga qaytib olishni maqsad qilgan haydovchilar uchrab turibdi. Mana hozirgi kunda Bo'stonliq tumaniga olib boruvchi 4R12 avtomobil yo'lini o'zida tashkil etilgan postda o'tgan 2 shanba yakshanba mobaynida tirbandliklar yuzaga keldi. Shu yuzaga kelishiga qaramasdan xodimlarimiz to'g'ri tushuntirib fuqarolarimizga fuqarolarni orqa qaytarildi. Bitta narsani fuqarolarimizga taklif o'tardim. Hozirgi kunda karantin qoidalari, ya'ni maxsus komissiyaning bayoniga ko'ra, Bo'stonliq tumanidagi barcha suv havzalari, dam olish zonalari va bundan tashqari kafe, barlar hammasi yopilgan, ularda xizmat olib borilmayapti. Shuning uchun fuqarolarimizdan to'g'ri tushunishlarini so'rab qolardik. Ushbu hududlarga 1 avgustga qadar kelmasliklarini so'rab qolgan bo'lar edik.